Ar-Razzaq ismidagi siyg'ay mubolag'a. Bu ismning siyg'asi birodarlar mubolag'a siyg'asi deyiladi. Agar Alloh taoloning ismlaridan birontarisi mana shu mubolag'a siyg'asida keladigan bo'lsa, bu ikkita narsani bildiradi. Kamiyatni bildiradi, adadni va navni bildiradi. Alloh taolo o'zi xohlagan bandasini rizqini behisob beradi. Rizq mavzusi har doim dolzarb bo'ladigan mavzu. Chunki nima deb yuramiz ko'chada? Rizq deb yuramiz. Alloh taolo aytadi: "Astagfirullah va ma min dabbatin fil ardi illa alallohi rizquha." O'malagan jonivor borki, uning rizqi Allohning zimmasida. O'malagan jonivorki bor. Bu jonivor qushmi, baliqmi, parrandami, darandami, nima, odammi? O'malaganki narsa bor, rizqi Alloh taoloning huzurida. Alloh taolo bu yerda odamlarning rizqi meni qo'limda demadi. Yoki baliqlarning rizqini men beraman demadi. Umuman joni bor, rizq talab qiladiganki maxluq bor, uni rizqi Alloh taoloning qo'lida. Agar bir sinfga kirib turib, shu sinfda o'tirgan o'quvchilarga qarab turib, mana shu o'quvchilarga menda hadiya bor desiz, shu sinfda o'tirganlarni tushunasiz. Endi 3-4 tasi kelmay qolgan bo'lishi mumkin. Ular unga kirmaydi. Endi boshqacha qilib, mana shu sinfning o'quvchilariga menda mukofot hadiya bor desiz, unda kelmaganlar ham shuning ichiga kiradi. Tushunarli bo'ldimi? Demak, Alloh taolo o'malaganki jonivor bor dedi. Bu yerda musulmoni ham, kofiri ham kiradi odamlar. Insu jin. Birodarlar, tirik mavjud bormi, rizq talab qiladigan, hammasi Alloh taoloning beradigan rizq bilan rizqlanadi.